Hurmatli obunachilar, mana shalandalarimiz chiqib kelibdi. Yuklarni tushirgan holatda. Layk bo'lsa, obuna bo'lishni esdan chiqmasin. Obuna bo'lsani kanalimiz rivojlanishiga yordam beradi. O'z fikringizni yozib qoldiring kommentariyada, kutib qolamiz. Zillarimiz kirib kelibdi. Hurmatli obunachilar, mana ikkinchi shalandamiz kirib keldi jarayonlari. Layk bo'lsa, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Shalandalarni bolalar ham aylanib ketishdi, qorlarga qaramasdan. Assortiment taxtalarimiz yetarli, aloqaga chiqarasizlar. 94 172 77 78 telefon raqamiga aloqaga chiqarasizlar. Chiroyli kelishilgan holatda qilib beradi.